419-A guruh talabasi Husan Oksnuddin sizlarga bugun appendicit, ya'ni cho'lchang simon o'simtaning yallig'lanishini asoratlarini tushuntirib bermoqchiman. Bu biz mnemotexnikadan foydalangan holda tushuntirsak bo'ladi. Appendicit asoratlari appendicit so'zini o'zini ichida bor. Misol A ni oladigan bo'lsak, A da abses, P da peritonit, yana bitta P da pilifilibit va yana imizda infiltrat hosil bo'ladi. Bu appendicitni asoratlari hisoblanadi. E'tiboringiz uchun rahmat.